Assalomu alaykum do'stlar. Bugun yana sizlarga Aquaplus romlarni narxini tanishtiraman. Bu 1.32 ga 1.32 eski planirovka domlarni razmeri. Aquaplus 6000 seriyadan bo'lgan. Bitta ochilish qo'yilganmiz. Buni bahosi 1 million 300 ming so'mga tayyor bo'lgan. Bu tomondan xuddi shu razmerda bitta ochilish, faqat yoniga bitta forchka qo'yganmiz. Ochilishlari 3 tadan petlalar qo'yilgan, rezinkalar sifatlisini ishlatganmiz. Hamda bunga bitta fortishka qo'shilgan 6000 seriyadan buyon yasalgan romimiz. Aynalari 2 qavat oq, podokonniklar bo'ladi. 1 million 600 ming so'mga tayyor bo'lgan bu romimiz. Bu tomonda xuddi shu zakasi davomi bor. Balkonga chiqish joyi eski planirovkalar uchun mo'ljallangan. Hozir bular yig'ilyapti. Eshiklari balkon profilidan yasalyapti. 6000 seriyali balkon profildan petlalarni 5 tadan qo'yib baquvvat qilib yasalyapti. Choklari tiniq chiqqan, tellamaydi, sifati zo'r, xudo xolasa. Ruchkalarni ham originalidan qo'yib tayyorlayapmiz. Ichki zamoklari ham uzun bo'ladi. 1800lik zamok qo'yganmiz. 4 ta joydan qisib eshiklarni mahkam ushlab turadi bu narsa. Buni ham aynalari 2 qavat oq aynik bo'lgan, ham yon romlarida podokonnik bor. Yuzli petlalar bilan yig'ilyapti hozir. Buni bahosiga keladigan bo'lsak, buni bahosi 2 million 600 ming so'mga bitgan. Mana o'sha bitgan holati buni. Shtampillari ham bosildi. Hozir bu montajga tayyor bo'lgan. Sifati juda zo'r chiqqan. Sizlarga tavsiya qilaman, Aqua Plus profillardan eshik romlar qo'ydirishni. Sababi juda mustahkam, hamda issiq sovuqqa juda chidamli bo'ladi. Sovuqlar issiqlarni kirgizmaydi ichkariga. Sifati juda zo'r. 2 qavat oyna qo'yilgan bu narsaga ham. Zamoklari ham juda zich ushaydi. Havo kirishi juda ham kam bunda. Hozir yana bu tomonda bizi tayyor bo'lgan razmerlarimiz bor. Eşiler var, tayyor bo'lgan alüminyumli eşiklerimiz var. Hozir bularni ham ko'rsatamiz. Bu fortichkamiz 40 ga 50 razmer, 300 ming so'mga tayyor bo'lgan alyumin seriyadan. Bu eşigimiz 80 ga 2 eşik, 1 million 200 ming so'mga tushgan, bir qavat yodli gulli oyna qo'yilgan, vanna zamok qo'yib berganmiz bunga. Şu hammom uchun zakaz qilishgan. Do'stlar, WhatsApp, Telegram'dan murojaat qilishlaringiz mumkin. Zakazlar bo'lsa, hammalaringizga rahmat.